Assalomu alaykum. Haydovchilar, ko'ringlar mana bu narsani. Nexia bir rusumli avtomobilga Cobalt rusumli 40V694 davlat raqamiga jarima kelyapti. Mana Cobalt. Mashina. Hali Toshkentga chiqqan yo'q. Toshkentga tushyapti. Toshkent shahri boshqarma yo'l harakat xavfsizligi yo'l patrul xizmati inspektori Umar Begzod Quvondiq o'g'li. Bular o'zi o'qiganmi yo'qmi bilmayman. Qana qilib ishga joylashgan, qana qilib bular bunday qilib chiqarib beryapti. Ko'ringlarmi, bu mashina Cobalt. Mana Cobalt rusumli avtomobil, lekin unda Nexia rusumli avtomobil qo'yibdi. Hali Toshkentga chiqqan yo'q. Jarimaga chiqardi 1,650,000. Mashinaga taqiq qo'ydi MIB xodimlari. Tashqariga chiqishga taqiq qo'ydi. Uni tekshiradigan, nazorat qiladigan odamlar telefonni ham ko'tarmayapti. Qachongacha bunday yurish mumkin? Hurmatli yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi boshliqlari. Mana nomerlari mana. Shuncha nomerga telefon qilindi mana. Bir-biriga aytib turib, oxiri olishmay ham qo'ydi mana. Ko'rib olinglar. Nima deyish mumkin endi ularga? Mashinamiz bu. Hurmatli yay xodimlari. Sizlarga alingalik salom mashindan. Tushunib olasizlar o'zlaringiz qolgan narsani. Sal ishlashdan oldin o'quvni ham tushuninglar.